assalomu alaykum mani ismim bobur va siz chizmachi kanalidasiz bu darsda biza patalogimizga lyustra yasaymiz lyustramiz типовой bo'ladi va uni keyingi proyektlarda nomini o'zgartirib ishlatsanglar bo'ladi tayyor bo'lsanglar boshlashimiz mumkin biza lyustra yasashimiz uchun fayl создать семейство семейство на основе грани qilamiz istagan yuzaga uni qo'yish uchun nimagaligini dars oxirida aytaman открыть demak семество на основе грани bo'ldi birinchi qiladigan ishimizni kategoriyasini to'g'irlab qo'yish kategoriyada ообщенный modeл turadi doim pо умолчанию biz buni осветительно прибор o'zgartirib qo'yamiz окй endi bu yoqda fasad qismiga o'tamiz фасадые va aylanma shaklda bir istagan lyustramizni chizamiz создание вращение va liniya orqali o'zimizga bitta figura yasaymiz ya'ni hozir figurani yarmini yasayman keyin uni uch yuz oltmish gradus bo'yicha aylantirib yuboraman misol uchun besh santimetr bir santimetr qirq besh o'n besh buyog'i sal ko'proq bo'la qolsin masalan ma oltmish bo'lsin bu joyda duga ishlatamiz liniyaga qaytib markazgacha olib boramiz va konturimizni yopamiz bu figura ishlash uchun ham kontur doim yopiq bo'lish kerak va liniyasi ya'ni qaysi o'q atrofida bu figurani aylantirishini ko'rsatamiz галочкаni bosamiz figuramiz tayyor 3D ga три do'tib bitta bizda bunaqa lyustra bo'lyapti endi agar поtоlokka qaramiz deydigan bo'lsak mana bunaqa shakldagi bu типовой lyustra bo'yapti istagan lyustranglarni shu создания knopkasi orqali yasab figuraga olib kelib keyin fayl ichiga tashlasanglar bo'ladi ho'p manga три hozircha endi kerak emas figuram yasab bo'ldim unaqa qiyin narsa yasayotganim yo'q va endi buni planda chiroyli ko'rinishi uchun bunga annotatsiya yasaymiz annotatsiya degani uni grafik ko'rinishi ya'ni u jismonan yo'q narsa uni faqat chizma holatida bir ko'rinishi dumaloq orqali chizaman radiusini besh santimetr qilamiz o besh santimetr qildik va plyus chizamiz ho p plyusimiz besh santimetrdan oshiq bo'lishi kerak yetti qilamiz mayli va buni aylantiribyuoiz rotate tanlab копировать yoqi o'tiribdi to'qson gradusda bitta kopiya qilib oldim ushlab turamanda bu ikkalini ushlab turib yana рутаtni bosaman копировать yoqib turibdi to'qson gradus faqat bu yog'ga tushdi mayli bu zarari yo'q bu bitta kopiya qilaman yana bitta kopiya qilaman o'zi buni bitta butun tuz bilan tizsa bo'ladi ho'p demak oxirgi qiladigan ishimiz три d obyekтimizni belgilaymiz ya'ni физически bor narsani belgilab turib unga ko'rinish beramiz видимость e, etajla aa потолokda ko'rinmasin deb qo'yamiz chunki e, figuralarimiz qiyin bo'lsa chizmamizda murakkablashib ketib qoladi va kattaroq masshtablarda liniyalar bir birini -bir ustiga o'tirib xhunuq bo'lib qoladi shuning uchun planda buni ko'rinishini o'chirib qo'yamiz ok va planda bizada faqat mana bu chizgan liniyalarimiz ko'rinadi hozir vaqtinchalik buni bekitaman ochki orqali скрыт faqat mana plyusimiz ko'rinadi bunga ham видимостьga faqat eng past detalizatsiyada ko'rinsin deb o'rta va yuqori detalizatsiyadagi parametrni o'chirib qo'yamiz va востановить исходный вид qilamiz lyustra olamiz tayyor soxranit qilamiz buni сохранить как семейство рабочий стол сохранит qilveaman masalan nomini люстра типовая 001. parametrida резервнiy kopiyasi manga kerak emas shuning uchun bir qilib qo'yaman minимальный сохранить tayyor buni endi proektimizga загрузка qilamiz загрузить проект ho'p ko'rib turganimizdek manda lustra qo'yilmayapti nega chunki разместить на вертикальной грани turibdi ya'ni vertikal yuzaga qo'yish uslubida turibdi man buni shunchaki разместить на грани qilaman shunda qaysi e, yuzalar ko'rinayotgan bo'lsa hamma yuzaga bu yopishaveradi разместить на грани tanlayman va mana bizada ko'rayotganimizdagi chizgan annotatsion chiziqlarimiz ko'rinyapti lekin lyustrani o'zi ko'rinmayapti deylik lustrani xonamizi mana o'rtasiga qo'ydik bu lyustramizni физический ko'rish uchun lustramizni ushlab turib bir marta bosaman escape bosaman ikki marta g'ildirakni bossam mana lustram 3 d ko'rinishda biz yasagandek ko'rinyapti patalok chizmasida ya'ni chiroqlarim bor chizmada manda a bunaqa anotatsion belgi bilan ko'rsatilyapti agar sizlar потолок planda ishlayotgan bo'lsanglarchiroqlaringlar ko'rinmay qolishi mumkin buni shablon orqali tekshirib qo'yasizlar agar shablon vidi bo'lsa shablon vidi orqali agar shablon vidi bo'lmasa переопределение первдик измент kirasizlar va категория моделиda осветительный galochka turgan bo'lishi kerak manda bu narsa shablon bo'yicha turibdi изменить mana bugungi darsimiz shu edi foydali bo'lgan bo'lsa do'stinglar bilan ulashinglar